Mafkuralar va qadriyatlar ikki toifaga bo'linadi, ikki xil kategoriyasi bor. Birinchisi material, ya'ni materializmga asoslanadi. Ya'ni bor ushlab ko'rasiz. Men bino quraman. Men mana buncha qiymatga ega bo'lgan byudjetga ega bo'laman. Mening misol uchun mana bunday avtomobilim bo'ladi yoki menda mana bunday bir ko'rinishdagi mulk bo'ladi degan qadriyat. Ya'ni maqsadlar shunga qarab qo'yiladi. Ikkinchi qadriyat bu ilohiy qadriyat. Ya'ni bu ko'proq ma'naviy, ma'rifiy, diniy qadriyatlarga asoslanadi. O'zbekistonni 30-40 yillik davrda aholini birlashtiradigan g'oyada ustuvorlik qaysiga beriladi? Ana shu noaniqlik, ana shu elementlarning hali to'liq shakllanmaganligi tushunishimizni biroz qiyinlashtiryapti-da. Masalan, konsepsiyalarimiz bor. U 2030 konsepsiyalardan boshqa, u reja. Lekin umumiy mafkura nima bizda?